أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر، barchangizga Allohning marhamati va afiyati bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Odamlarga shunday zamonlar keladiki, unda aldov yillari bo'ladi. O'shanda yolg'onchini tasdiqlaydilar, rostgo'ylar esa yolg'onchiga chiqariladilar. Xiyonatchini omonatdor deydilar va ishonchli kishini xoinga chiqaradilar. Hamda ruvaybizalar gapiradilar dedilar. Shunda ruvaybiza nima o'zi deya so'rashdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam pastkash odam omma ishlari xususida gapiradi dedilar. Ibn Moja rivoyati. Farzandlar ota-onasining gapini rad etib, ularni inkor qilishini ko'rdik. Bu qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Iroq, Shom va Yaman hududida jangu jadallar bo'ladi dedilar. Ko'rdik. Binolarni band qurishda musobaqa qildilar, buni ko'rdik. Xaroba yerlar, ya'ni qaloq mamlakatlar ham o'z xazinalarini kavlab olayotganlarini ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Iroq qamalini, Shomni vayron qilinganini va Yamandagi urushlarni ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlari deya zikr qilingan edi. Makka binolari tog'lardan baland bo'ladi degan edilar. Bu ham bo'ldi. Buni ham ko'rdik. Ishonchli omonatdor kishini xoinlikda ayblayotganlarini ko'rdik. Xoinni ishonchli kishi deb e'lon qilayotganlarini ko'rdik. Rostgo'yni yolg'onchi deyilayotganini ko'rdik. Yolg'onchining esa rostgo'y deb aytilayotganini ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Omonatlar o'ljaga aylanayotganini ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Haromni, jumladan ipakni, xamirni halol sanayotganlarini ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Bozorlar va vaqtlarning yaqinlashganini, qisqarganini ko'rdik. Ya'ni bozorning ko'payganini. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Buni ham ko'rdik. O'zimizni sel ko'pigi kabi bo'lib qolganimizni ko'rdik. Boshqa xalqlar bizning ustimizga yopirilib kelayotganini ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Shaytonning qalbida qalbga ega bo'lgan jahannam da'vatchilarini ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Qalamni keng yoyilganini, qurolning qo'yilganini ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. To'un halokatli vabolarni tarqalishini ko'rdik. Chochqa, parranda grip, Ebola virusi, koronavirus, maymun chechagi kabi bunga misol bo'ladi. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Arab yerlarida qor yog'ib, oppoq libosga burkanganini ko'rdik. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan edi. Xamir ichishning, zinoning, kiyimli yalang'ochlarning, o'zini ayollarga o'xshatadigan erkaklarni ko'payishini va arab o'lkalarida qo'shiqchi ayollarning ko'payganini ko'rdik. Bu ham qiyomatning alomatlaridan edi. To'satdan keladigan o'limning ko'payganini ko'rdik. Qiyomat qoyim bo'lishi uchun yana nima kutyapmiz? Yoki qiyomat oldidan yuz beradigan qattiq zilzilalarni kutyapmizmi? Yoki quyoshning g'arbdan chiqishini kutib o'tiribmizmi? Yoki tavbalar yeshigi yopilishini kutyapmizmi? Ka'baning Rabbisiga qasamki, barchamiz g'aflatdamiz. Qiyomatning shuncha alomatlarini ko'rib guvoh bo'lib turgan bo'lsak ham ko'zimizni ochmayapmiz. Ko'pchiligimiz g'aflatdamiz. Alloh o'zining haq yo'liga hidoyat qilsin.